Parçayı selam dostlar, bugünkü videoda biz sizler bilen transferler bozarda rövbe etken en son yenilikler hakkında gepleşemez. Eğer detaylı bulsanız onu da başlayalım. Keyin dostlar, birinchi navbatda biz amalga oshib bo'lgan transfer haqida gaplashamiz. Va nihoyat Daniel Levy Bavariyaga keyin sotishga rozi bo'ldi. 2 yil oldin uni Manchester City o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi edi, lekin bu amalga oshmagan edi. Bu yil esa Bavariya uni sotib olish uchun jiddiy harakat qildi va bunga erishdi ham. Mavsum boshida Harry Kane uchun asosiy da'vogar Real Madrid edi, lekin keyinchalik qaymoq ranglilar bu fikridan qaytgan. Sababi ispanlar hujumchining narxi uning yoshiga to'g'ri kelmaydi deb hisoblaydi. Keyin esa bir qator Angliyaning top klublari haqida ham mish-mishlar chiqdi. Ammo Tottenham uni Premier Liga klubiga qo'yib yubormasligini ma'lum qildi. Kurashda esa faqat Bavariya qoldi. Dastlab Myunxenliklar 70 million funtlik taklif yubordi, lekin bu summa ancha kamligini, Keynni o'z tarkibiga qo'shib olish uchun kamida bu sonlar 100 dan oshishini aytishgan. Bavariya esa kurashdan chiqib ketmadi, aksincha ikkinchi taklifni yubordi va yana rad javobini oldi. Shundan so'ng ular 3-chi taklifda 86 million funt to'lashga rozi bo'lishdi, ammo Levy bu safar ham rad javobini oldi. Shundan so'ng ular 3-chi taklifda 86 million funt to'lashga rozi bo'lishdi, ammo Levy bu safar ham rad javobini berdi. Bu holatdan keyin ko'pchilik Bavariyani Harryni sotib olmasligi, Angliya sardori bu mavsum ham klubda qolish haqida yozdi. Yakunda esa Bavariya Keyn uchun 100 million funt taklif qildi. Shundan so'ng rahbariyat hujumchiga chiqish eshiklarini ko'rsatdi. Levy juda ham qaysar odam ekanligini shu transferdan ham bilib olsak bo'ladi. U Keyn Germaniyaga uchib ketish jarayonida ham shartnomaga ozgina o'zgarishlar kiritilishini so'radi. Bavariya esa uni ham hal qildi va Harryni kelishi bilan Superkubok finalida maydonga tushirib yubordi. Eng qizig'i, Keyn ushbu o'yinda o'zining birinchi jamoaviy sovrinini yutishi mumkin edi, ammo bunday bo'lmadi. Leipzig 3-0 hisobda g'alaba qozonib, Superkubokni elib ketdi. Ushbu transfer Bavariya uchun rekord hisoblanadi. Nafaqat Bavariya, balki Bundesliga tarixiga ham Keyn eng qimmat futbolchi sifatida kirib kelmoqda. Shu bilan birgalikda Angliyada ham rekord yangilandi. Chelsea 115 million funt evaziga Moises Caicedoni sotib olmoqda. O'tgan yildan beri top klublar e'tiboriga tushgan va klublar kurashiga sabab bo'lgan Moises Caicedo Londonga yo'l olmoqda. Ushbu yozda aristokratlar bir necha bor Brightonga taklif yubordi va hammasi rad qilindi. Kurashga esa to'satdan Liverpool qo'shildi va chaykalar bilan kelishuvga erishib oldi. Bu transfer 110 million funtga tushishi kerak edi, lekin Caicedo Liverpoolga rad javobini berib, Chelsea'ga o'tishini aytdi. Bu esa London klubiga kuch berdi va yana himoyachi uchun Brightonga 115 million funtlik taklif yubordi. Brighton esa bunga rozi bo'ldi. Caicedo Chelsea bilan 2031-yilgacha amal qiladigan shartnoma imzolaydi. Shu bilan birga bitimni yana 1 yilga uzaytirish imkoni ham bor. Caicedoning transferi ham serialga aylanib ketdi. O'zi serial deganda eski tushadigan futbolchilar bor. Keling, navbatni yaxshisi ularga beramiz. PSG klubi ushbu yozda bir qancha yulduzlarini yo'qotgani sabab tarkib ozgina kuchsizlanib qoldi. Klubdan ketayotganlar orasiga Neymar ham qo'shildi. Avvaliga uni Barsaga qaytish borasida xabarlar chiqdi. Hattoki Winger 100% Kataloniya klubiga o'tishini ta'kidlashdi. Ammo u Saudiyaga yo'l olmoqda. Al-Hilol yoz bo'yi bir qancha yulduzlarni o'z tarkibiga qo'shib olishga harakat qildi. Oxir-oqibat Neymar ushbu klub a'zosi bo'lishga yaqin turibdi. Braziliyalik yulduz Al-Hilolga o'tishga rozi bo'ldi. Klublar ham kelishuvga erishgan. Ayni paytda Neymar Al-Hilol uchun tibbiy ko'rikdan o'tmoqda. Bu transfer yakunlanish arafasida. PSG esa ushbu transferdan 90 million euro ishlab olishi kutilmoqda. Braziliyalik yulduzning Yevropadagi sarguzashtlari o'z nihoyasiga yetayotgan bo'lsa, Kylian Mbappe'ning PSG'da qolish ehtimoli kundan-kunga ortib bormoqda. Har yozda Real muxlislarini boshida xursand qilib, keyin asabini buzadigan bir xabar bu yozda ham trendda bo'ldi. Mbappe tez orada Madridga ko'chuvchi aniq deb mish-mish tarqatgan nashrlar endi jim bo'lib qolishdi. Uning o'rniga Fransiyadagilar hujumchining PSG'da qolish ehtimoli ortib borayotganini aytishmoqda. Fabrizio Romano ham Kylian yangi shartnoma tuzishga qarshi emas demoqda. Rahbariyat futbolchini mavsum oldida turnirga borishiga ruxsat bermadi. Mashg'ulotlardan ham chetlashtirgandi. Chempionatning birinchi turidan o'rin olgan Lorient bilan bo'lgan bahs uchun qaydnomadan ham joy olmagandi. Ammo bugunga kelib, Mbappe asosiy jamoa bilan mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Shu bilan birga 2025-yilgacha amal qiladigan bitim imzolashi mumkin ekan. Real esa hujumchisiz qolib ketish xavfi bor. Sababi klub 24 yoshli fransuzdan oldin 3-ta strikerga qiziqish bildirgandi. Ammo muzokaralarni to'xtatib, Mbappe bilan bo'layotgan vaziyat nima bilan tugashini kutgandi. Mbappega bisotingizdagi bor yomon so'zlarni ishlatishga shoshmay turing, chunki u bu yozda Realga o'taman degan emas.
U keyingi mavsumda erkin agent sifatida Real Madridga ko'chib o'tishni reja qilgandi. Rahbariyat uni bu mavsum sotishga harakat qildi, ammo bu o'xshamadi. Shunday ekan, uning Ispaniyaga sayohati yana 1 yilga kechikkanga o'xshaydi. Keling, undan ko'ra video oxirini Real muxlislarini ozgina bo'lsa ham xursand qiluvchi xabar bilan yakunlaymiz. Kepa Arrizabalaga Real Madrid futbolchisi. Tizzasidan jiddiy jarohat olgan Kurtova shu bilan aprel oyigacha maydonga tusha olmasligi mumkin ekan. Ancelotti esa Luningni birinchi raqamli darvozabon bo'lishini istamadi. Klub bir qancha variantlarni ko'rib chiqdi. Keylor Navas, Yasin Bunu, Teheya va Georgi Mamardashvili kabi posbonlar ro'yxatini band qilishdi. Yakunda esa Kepa Arrizabalaga Realning yangi a'zosiga aylandi. Ispan granti uni bir mavsumga ijaraga oldi. Sotib olish sharti yo'q. 28 yoshli posbonni Bavariya o'z tarkibiga qo'shib olishga yaqin kelayotgandi. Thomas Tuchel sobiq shogirdini o'z jamoasida ko'rmoqchi edi, lekin Germaniyada Kepaga asosiy tarkib kafolatlanmagandi. Shu sababli darvozabon Madridni tanladi. Real Bununi ham sotib olish ehtimoli bor edi. Uni Sevilla ijaraga emas, balki sotishni reja qilgandi. Bu transfer qaymoq ranglilarga 20 million yevroga tushardi. Shuningdek, De Gea ham Realga o'zini taklif qildi. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Sportsus kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi videolargacha xayr.